Rais. Rais, sizden iltimos. Axir oldingi zamonlar bo'lsa ekan, Qur'ondan qo'shib qo'ysam. Ahvolimni ko'rib turibsiz-ku. Bir burda non topgan kunimizni bayram qilib o'tiribmiz axir. Rais. O'zingizdan biror yo'lini ko'rsating. Biror chorasi bordir axir. Iltimos. Rais. Yaxshi. Chorasi bor. Qanday chora? Yo'q, so'rama. Chorasi bor. Rahmat rais. Rahmat yo'q topildi. Rahmat rais. Yaxshi. Chorasi bor. Rahmat rais. Yana bir qadirdon akamni yaqinda ayoli olamdan o'tdi. Agar qizingni unga beradigan bo'lsang, u kamomatni to'la beradi. Tasha. Ko'tar kallangni.